jonli ijro kanali admini Shahriyor ukamiz olayaptilar. Ijtimoiy tarmoqlar orqali do'stlarimizga, ukalarimizga jo'natamiz. Ajoyib hazil she'rimiz. Chet davlatda xizmat qilayotgan ukalarimiz uchun. Rossiyaga kelding, ishga qolib ketma yana qishga. Qo'yib yurgin tishni tishga, Natashani sevib qolma. Ishlab kelding, ishla ukam, rizqing halol tishla ukam, vataningda qishla ukam, Natashani sevib qolma. Qomatlarin maqtamagin, suratlarin saqlamagin, rus qizlarin xohlamagin, Natashani sevib qolma. Kiyim kiyar bo'lak bo'lak, ohovlardek sergak xurgak, og'zi changdan oqib so'lak, Natashani sevib qolma. Deysan, yoqdi uning fe'li, buncha xipcha ekan beli, qabul qilmas bilsang eli, Natashani sevib qolma. Ul go'zaldan vafo kutma, kutub ukam bo'ydoq o'tma. O'zbek qizdan qolib ketma, Natashani sevib qolma. Sigir sog'ish sirin bilmas, onang kutgan kelin bo'lmas, o'zbek tilin aslo bilmas, Natashani sevib qolma. Chiroyli guldiroz qarsaylarni kutib qolamiz sizlardan. Barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Yana bir bora xonadon sohibi sohibalarga bugungi yaxshi kun, bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Taxtiravonda turgan